O, assalomu alaykum sinfdoshlar. Kelinglar, mana bayram boshlanib ketdi. Qani qizlar taklif qiluvdi, qizlar ham ko'rinmaydi umuman. Mana qozonni boshiga faqat erkaklar xizmat qilyapti mana bu yerga. Choy qaynatgan kim, go'sht pishirgan kim? Ertalabda telefon qildi. Jo'ra zo'r yordam qildi, ancha zo'r yordam qildi. Ha, zo'r yordam qildi hoji buva dedi. Lekin yo'q, bundan darhol telefon qildi menga. Jo'ra ertalabdan telefon qildi. Buni sherigida, bega bu bilan birga ishlaydi-da u. Men aytaman dedi. Mana 20 ming bizga ham. Tabiat qo'yniga mana, he he, tog'ni tagiga hamma chiqib olgan. Butkul bayram ham joyiga bo'lyapti. Osmonni ko'rsat Molga yem berasan. Murod, tayyor bo'ldimi? Ulug', yo'q deymi ulug'? Murod, boyagi bo'lsa. Mana, he, qo'shni qishloqqa Navro'z bo'lyapti. Kecha rasvo qildi.